Mana bu yerda mana rakvinalar narxi bilan bir qator sizlarni tanishtirib o'tamiz Vohidjon bilan. Mana shu rakvina mana narxi nech pul qanaqa quyma nima? Xo'sh, bu rakvinamiz rakvina Rosa bu. Rossiyskiy rakvina bu, standart 720 ming so'm. 720 ming, ha? Xo'sh. Ustida stoyakimiz bor. Stoyak Kalora firmaniki bu. Xo'sh. 715 ming so'm. Buning narxi. Xo'sh, unitazimiz bor bu yerda. Şu Rosa 1 milyon 150 ming so'm. Stoyak bu yerda qora varianti, buni qora varianti bor. Materiali nima shuni? Materiali bular temir bular. Temir. Ha, temir bular. Plastmasga o'xshab ko'rinayapti, shuning uchun so'rayapman. Yo'q, temir. Bular hayplano bo'lishi mumkin, bu tarafi obshi temir bo'ladi bular, quyma. Xo'sh, 780 ming so'm bu. Stoyakni o'zi, ha? Ha, stoyakni o'zi. Xo'sh, mana bu yerda bu ham Rosa Elegance. 860 ming so'm. Buning narxi. Xo'sh, bu stoyak tahoratchilanglari bor buni. Obshi komplekt hamma narsasi. 880 ming so'm narxi. Xo'sh, keyingisi Eko kerama. Keramakasi zo'r bo'lardi. Yaxshi. 460 ming so'm narxi. Chet bilan qo'shma korxona bu ham. O'zimiz ishlab chiqariladi, qo'shma korxona. Xo'sh, stoyak Kaloriya 1 million 230 ming so'm. Xo'sh, bu ham stoyak Kaloriya firmasiniki. Xo'sh, 1 million 170 ming so'm. Hozir shu yerda bitta narsa. Mana bu narsa o'zi shu narxi bittami yo tagi addilmasmi shu qilib? Yo'q, yo'q, mana uni bilan. Yo'q, komplekt ikkalasi komplekt, shunday. Komplekt ikkalasi. Tagi komplekt nimasi? Ha, albatta komplekt. Xo'sh, bu ham Eka Kerama firmasidan kvadrat. 640 ming so'm. Yaqinroq olib nima qilib qo'yaver. 640 ming so'm 4 burchak varianti bu. 4 burchak kvadrat varianti. Yumaloq shaklda hammasi bor. Bu вообще nima ekan bu? Xo'sh, bunimiz. Ashami boshqachaki buni. Ha, buni dizayni boshqacha ishlab chiqarilgan. Xo'sh, buning narxi 1 million so'm. Kelishtirib beramiz hammasini. Hammasini. Buni ham emas, hammasini. Hammasini kelishtirib beriladi. Ha, albatta. Xo'sh, bu yerda steyklarimiz, arzon steyklarimiz bor. Brono degan firmaniki 700. Xo'sh, mana bu yerda 550 ming. 520 ming, 500 ming so'm. Bularni ham kelishtirib beramiz hammasi. Mana shuni men hozir olmoqchi bo'lib qoldim, misol parasi qilay, men qolaman, nechi pul bo'laman shu 1 million deb turgan mana shu. Qancha tushib beriladi mana shuni? Buni narxidan sizga 50 ming o'tib beramiz. 950 ming so'm bo'ladi. Shunday. Bo'ldi. Yana tushunarli bo'lishi uchun. Xo'sh, mana Pardis degan firmaniki bu, 860 ming so'm. Buni ham qashami boshqacha dizayn bilan ishlab chiqarilgan bular ham. Sifati yaxshi. Mana u oddiylarini ham tushuntirib. Xo'sh, bular asosan vannaga ishlatiladi bular. Vannaga, dushoy. Xo'sh, bunisi 360. Xo'sh, 385, 385. Bular asosan vannaga, keyin birog'ish bu yerda ikkita bir xillar xohlaydi-da buni ham. Bir xillar bir anodalik, buni ikkitalikni xohlaydi. Endi har xil odam bor. Ha, yo, men masalan menga bo'ladigan bo'lsa, mana u lishiroq bo'ladi. Ha, bunda bitta qo'lingizda. Bitta qo'lda, bitta qo'lda. Mana bunda ikkita qilish kerak. Mana u menga masalan menga qoladigan bo'lsa, mana shu ma'qul tushadi. Ha. Degrovka qilish osonroqda, issiq suv, sovuq suvda. Mana bunisichi? Xo'sh, mana bu yerda Pardis firmasiniki 880 ming so'm. Bu bor, undan keyin mana bu yerda kichiroq 45 diametrli 300 ming so'm. Vita firmaniki bu ham. Chet bilan qo'shma korxona buni biz. Bu yerda xo'sh, dushovoy dushovoylarimiz bez stoyak. Xullas, mana shularga bir ekranga qaratib qo'yik. Mana shular endi har birini aytib o'tirmaymiz. Mana shularni hammasini telefon qilib so'rayverasizlar. Xullas, mana u tomondan mana shu tomonga qaratib qolsa hammasi bor. Ana suvni isitib beradiganda ham shuni ichiga qo'shib aytib o'tib ketaylik-da, ana shu nima edi? Xo'sh, bu trubka tiqilganda birdan isitib beradi suvni. Shunday. Buni xo'sh, press kontrol kerak bo'ladi. Buni qo'ygan paytda press kontrol to'k anoq beradi. Xo'sh, сразу suvni isitib chiqarib beradi 45-50 gradusgacha. Samoxodda isimaydimi? Obязательно qo'yilish kerak. Obязательно press kontrol bo'lishi kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi. Uni narxi bu kattaroq varianti, bu kichiroq varianti. Xo'sh, bunisi xo'sh 275 ming so'm, 210 ming so'm. Mana bu yerdagi rakvinalar ham nima qilay qani, bular boshqacharoq, sal oddiyroqlarmi ya bular? Ha, bular Vita firmasiniki 320 ming so'm.
Deriye firmasınınki 360. Bu ham Deriye firmasınınki 360. Hoş, Vita kvadrat. 450 ming so'm. 450 ming so'm. Vita 60 santimetr mnakasiga xo'sh 360 ming so'm. Bu kichkinacha nima bu mana pastda? Detski. Detski da endi bu. Detski, ha. Bog'chalarga, uyga olsa bo'ladi detski. Detski. Bollarga addilni qilib qo'ysam balandga qiynalib yotmaydi da. 295 ming so'm. 200 narxiga keladigan bo'lsa 295 ming mayda chan olib qo'ylik. Bunisichi? Xo'sh, bunisi eka kerama 390 ming so'm. Endi bir xillar burchak joylari bo'ladi, bir xil baniyalarda joy bo'lmaydi. Burchak joylarga bular. Ha, agar burchakka yana joylashtiraman desa, burchaklarga mana bu tushadi. Xo'sh, ikki xil varianti bor, 340, 410. Ha, bunisi 410 ming so'm, bunisi 340 ming so'm. Ha, buchi? Xo'sh, bu eka kerama 400 ming so'm. Xo'sh, bular endi sartarosh xonaga. Bular. Ha, bosh yuvib beradi. Ha, bosh yuvib sartarosh uni qilsa bo'ladi. Sartarosh xona uchun 1 million 20 ming so'm bir narxi. 20 ming so'm. Xo'sh, mana bu. Sanita Format firmasiniki, Sanita. Xo'sh, 390 ming so'm. 390 ming so'm. Mana bu nima stolchasi bilanmi, shkafi bilanmi? Ha, shkafi bilan bu. Bunday shkafi bilan birdan ol, bu nima yig'di? Shkafi bilan qo'shib beramiz buni. Mana shu yerda shkafchalari mana, ishlarni ochib ko'ramiz. Kriplenalar, ha, o'zim ketayotgan kriplenasi. Material nima bu endi? Bular Erondan olib keltirilganmiz. Bular Erondan kelgan bular. Materiali yaxshi material, o'ziga suv shinmaydi bular. Prosta chiroyli ekan. Narxi 2 million 700 ming so'm. 2 million 700 ming so'm narxi. Endi mayli shunga, endi birdaniga mayli mana shu qatordagi mana bu ventilyatsion nima havo tortib ketadi-ku, vichka. Vichka dedim, nima deydi? Gazli suvga qo'yiladi, sizlar bular vichka, xonadagi mana ovqat qilinganda dach tortib o'tib ketadi. Vichka 750 ming so'm. Garishning varianti mana bu yerda 750 ming so'm narxi bular, faqat svetida farqi bor. Svetida Royal firma, ha? Royal firma uch yil kafolati bor bularda. Knopkalari nima bajaradi, shuni bir tushuntirib. Mana bu yerda svetini yoqadi. Mana bu skors, birinchi skors, ikkinchi skors, uchinchi skors. Mana bu hammasini o'chiradi. Hammasini uchiradi. Shunday. 750 ming so'm. 750 ming so'm. Xo'sh, buning narxi 620 ming so'm, bu tabletka fasoni bu. Buning tabletka fasoni. Bu yerda tabletka qilib chiqarilgan. Xo'sh, mana bunisi shvaki. 950 ming so'm narxi. Buning ikkita motorli bu. Ikkita motorli. Ikkita motorli. Bu qanday holatda turadi? Yo'mi yotiq turadi? Ha, bu ham yotiq turadi. Xo'sh, mana bu yerda 575 ming so'm. Koreshniy. Motori bor buni ham. Buni ham xuddi pozitsiyalari xuddi shunday sveti bor, 3ta pozitsiya o'chiriladi. Qora variant. Bu qora variant. Shunday. Bu qancha? 575 narxi bular. Bular endi hammasi 575. Ha, faqat svetida farqi bor. Koreshniy, qora, seri, oq. Xullas qalam mana shu rakvina so'ragan akukalarimizga mashhurlar, men mana bu havoni tortib nimani tortib ketadigan nima dedik buni otini? Vitishka. Vitishkani ham qo'shib o'tib ketdik mana shu nimaga. Hozir endi keyingi videolarda olamiz.